Dünya Rossiyasiz yashay oladi, ruslarchi. O'zbekistonda Rossiya texnologiyasi deyilgan nafaqat AES, hatto GES qurish bo'yicha shartnomalarni bekor qilishga majbursiz. Sabab: Rossiya shu darajadagi qoloq davlatga aylandimi? Bugungi dunyoda 100% mustaqil texnologiya yaratish mumkin emas. Rossiya 24 fevral kuni butun dunyo taraqqiyotiga tufurdi. Rossiyaning 99% texnologiyasi garbga bog'liqligidan putinistlarning xabari yo'q. Mana endi Rossiya tualet qog'ozi ham chiqara olmasligi aniqlandi. AES qurilganda kontrol apparatlari, chiplari va ota aniqlikdagi dozimetrlardan tortib hatto payvandlash stanogi va reaktor ishlab chiqarish uchun qayta ishlash stanogigacha Chexiyaning Skoda mashinasozlik holdingidan olingan. Sovet paytida koloniyasi bo'lgan Chexiya bugun mustaqil davlat. Reaktor parchalarini bermaymiz dedi. Vassalom. Ruslar o'zlari reaktor chiqarishlari uchun faqat Yaponiyada chiqadigan dummora avtomatik kop spindelli metal qayta ishlovchi kompyuterli stanoklari kerak. Yaponlar oldin sotgan stanoklarni servis qilishni to'xtatdi. Yaponiyaning ushbu kompaniyasi chiqaradigan dunyoda ota qattiq metalni kesish texnologiyasi AQShning Boeing, Airbusda ham yo'q. Ular ham yaponlarga qaram. Rosatom Sovet paytidan toki shu kungacha pult boshqaruv markazi, gaz turbinasi, generatorlarni Alstom, pultini Siemens Germaniya va General Energetik olgan. Putin miyasi aynimasa, bu davlat rahbarlarini baribir qo'ynimga kiradigan qizlardir bular, deb haqorat qilmas edi. Dunyo bu gaplarni kechirmaydi. Rossiya ozi qurgan AES'lardan chiqadigan chiqindilarni saqlaydigan rezervuar chiqara olmaydi. Fransiyaning Edf Holdingi chiqaradi. U esa AQShning Westinghouse shirkati litsenziyasi asosida chiqargan va ruslarga bergan edi. Qani maqtalgan Unikal Analog of Net texnologiyasi asosida Rossiya yangi proyekt boshlasinchi, ko'raylik. Zaporojets AES egallab olingani yetmaganidek Chernobyl AESni konservatsiya qilib turgan oxirgi modeldagi olchash apparatlarni o'g'irlab ketishibdi. Ruslarni ittifoqchisi Xitoy ham sotdi. Ko'pchilik Angliyani mensimaydi. Lekin Angliya boshqaruvidagi dunyoning eng ko'p uran, neft, gaz va nodir metal jamlangan Kanada o'zining mukammal AES texnologiyasiga egadir. Angliya hududida 3 yirik kompaniya barcha uranum chiqindilarini qayta-qayta ishlata oladigan AES texnologiyasi bor. Angliya yordamida Chexiya AES texnologiyasini yangiladi va chiqindilarni qayta ishlatadigan reaktor chiqarmoqda. AQSh kuni kecha bir konteyner ichiga sig'adigan AES qurish uchun ruxsatnoma va pul berdi Pentagon uchun. AQSh texnologiyasi bir marta quyilgan yoqilgini 50 yil ishlata oladi. Ruslar qurgan reaktorlarga 5-10 yilda yoqilgi almashadi. Chiqindilarni saqlash katta muammo. Putin va uning atrofidagilar hatto o'z oilasini qutqara olmayapti. Farzandlari otalarini sotib gardda qolmoqda. O'zbekistonlik kallavaramlar bizni Putin kelib qutqaradi deb ishonishmoqda. Geosiyosat O'zbekistondagi iflos klanchilar bilan shug'ullanadigan fursatga yaqinlashmoqda. Klanchalar. Sizlarni ag'darish uchun pul kerak emas, insonlar ko'chaga chiqishini sunni tashkil qilishga ham hojat qolmaydi. Qo'llaringdagi telefonlar, tularingdagi kameralar va uzatgich antennalar, internet qorong'i zimiston kechalar tashkil qilingan paytda sizni katta xolangiz ham qutqarmaydi. Kishingan odam safini ozi tanlab oladi va har bir taklif tinglanadi. Siyosat, davlat boshqaruvi bu murosa va ozaro kuchlar balansidir. Zararning qayerida to'xtasangiz, davlat shuncha foyda qiladi. Foyda umumiydir. Biz davlatga foyda bo'lsin deb xalqaro kuchlarga kafolat bermoqdamiz. Bu doimiy bo'lmasligi mumkin. Qanday bog'lanish o'zlaring bilasizlar.